Bismillahirrahmanirrahim. 9-ci dərsə gəlin ikəmiz. Mana bu alif bo deyilən nomu bu hərfin dal deyiladı. Biz onson bölüşü üçün d qılıb qoyduk. Özü nomu dal. Hop, d hərfi, dal hərfi, d di du. Oxuyman dum. Dum, dumu qıb tebratmaymız. Dum qılıb sal mimi yoqotib yormaymız. Dum qılıb mimi bildirəmiz. Dube, b-ni tebratamız. Duf. Duf. Keyingisi ride, ride. Faqat eslatib o'tay, yuqorida abi qilib b-ni tebratildi. Keyin haji, j-ni tebratildi. Zunqo qilib q-ni tebratildi. Shalto qilib to-ni tebratildi. Bu xuddi shunday ular kabi buni ham tebratamiz. Rid emas, ride. Ride qilib d tebratiladi. Zide. Birinchi z-ni aytamiz, keyin i-ni aytamiz. Birga aytmaymiz. Zid emas, zide. Tade. Darsu. Dar su ren yo'g'on o'qiymiz. Ren yo'g'on o'qiymiz deb mana bu d'ni oqib qo'ymaymiz. Dor su qilib. Dar su. Dar su. Dar su qilib o'tib ketmaymiz. Dar su. Daf'u. Daf'u. Dabg'u. Dabg'u. B'ni tebratamiz. Dal ku. Dal ku. L'ni. Bu L harf. Bu K harf. Dahru. Dehru, dehru, duhnu, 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 duhnu. Qilib o'qiymiz. Dul, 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 dul. Fude, fude. Bu bir xillar ful, ful qilib bu d harfini l-ga chalg'itishadi. Unday emas. Bu l bo'lishi uchun teparoqda bo'lishi kerak. Birinchidan, ikkinchidan d o'z l o'zidan keyingi qo'l beradi. D esa bermaydi. Uchinchidan L mana bunday holatda tushadi. Shuning uchun D bilan L'ni chalg'itib yubormaymiz. Fude, fude. Hude, hude, hude. Hude, hude. D'ni tebratamiz. Ush, dude. Ush, sheni oyamiz. Ush, dudmas. Ush, dude. I'tadala. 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 Ya'tadilu. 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 Istarshada. R'ni yo'g'on o'qiymiz. Nega? Chunki sukunli keldi. Undan oldingidagi harf harakat A. Istarshada. Istarshada. Is qilib sotga o'xshatib qo'ymaymiz sinni. Istarshada. Yastarshidu. Yastarshidu. Xo'p. Bu harf alifboda dot deyiladi. Biz sal d ga yaqin bo'lgani uchun d qilib qo'ydik, oson bo'lishi uchun. Alifbodagi nomi dot harfi, faqat mana bu d dan bu d ni farqi bor, chunki chiqadigan joyi har xil. Bu d ni chiqadigan joyi tilning old qismi va yuqori old tishlarining ichki qismidan chiqadi, ad qilib. Bu dotda esa chiqadigan joyi tilning ikki cheti va qarshisidagi jag' tishlarining ichki devordan chiqadi. Dot deyiladi. Xo'p, yana savol bo'lishi mumkin. Dot harfini tilning til chetining bir tarafidan chiqarish ham mumkinmi deb savol bo'lsa, ha, o'ng tarafidan ham, chap tarafidan ham chiqarish mumkin. Xohlasangiz chap tarafdan, xohlasangiz o'ng tarafdan chiqarishingiz mumkin. Faqat eslatib o'tay, tepasidan a kesi o'ga aylanadi. Do, bi, du bo'ladi. Buni o'zi harflarni chiqadigan joyini rasmlarda ko'rsatib o'tilishi kerak. Biz boshlang'ich bo'lishi uchun bo'lgani uchun va darsimiz cho'zilib ketmasligi uchun uni berib o'tmaydik. Uni ustozlaringizdan so'rab olasiz. Agar mustaqil o'rganayotgan bo'lsangiz, Jahongir aka, Jahongir qora akani tajvid darslari degan darslari bor, ya'ni video darslik. Shuni kitob kutubxonalarda yoki o'sha kitob sotadigan do'konlarda olib unga murojaat qilsak yana ham mukammalroq bo'ladi. Shunda, xo'p, do, di, du. Doi, fu. Doi, fu. Tepasidan akasi dai, fu emas. Doi, fu. Adlu. Adlu. Azgina dotni ushaymiz. Adlu qilib tebratmaymiz ham. Adlu. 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 Ayni aytgancha ushaymiz azgina. Ya'ni adlu. Adlu emas. Adlu. Do bu, do bu, dobe tu, dobe tu, doa fu,
Du'afu. Ardu. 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 Madribe. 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 Qib dot tebratib yubormaymiz. Madribe. Madribe. Midrobe. Midrobe. B-ni tebratamiz. Idribe. Idribe. Idribe emas. Idribe. Idribe. Tadribu. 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 Adribu. Nadribu. Nadribu. Ne harfe bu? İdtarabe. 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 Yaddaribu. Yaddaribu. Yadd. Havanı koyarmayız. Koyarsak zaga okşap kalad. Yaddaribu. Kengisi istad'afe. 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 Yestad'ifu. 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 Kıbı okuyunuz. Darusu. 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 R'ni yoğun okuyunuz. Darusu. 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 R'ni yoğun okuyunuz. Yukarıdaki da yoğun bo'lib qolmasin. Darusu. Dani etib olamiz. R'ni yoğun okuyunuz. Darusu. Darusu. Vad'u. Tebratamiz D'ni. Vad'u. Vad'u. Buni tebratmaymiz. Vad'u. Ba'du. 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 Buni tining old qismi va yuqori old tishlarning ichki qismidan chiqaramiz. Buni esa tining ikki cheti va qarshisidagi jag' tishlarining ichki devoridan chiqaramiz. Ba'du. Ba'du. Yonidan ham chiqarsak bo'ladi. Ha, bugungi darsim shundan iborat edi.